Bugun boy bo'lamiz, a. Mana bu yerda kambag'al ana. Voy bechora. Bechoraga ham o'xshamaydi. Biz xo'sh. Ey, kel qo'rul. Qarab tur. Mana uyni o'g'irlamasin ish qilib. Ha, xo'jayin. Xo'sh. Endi biza Xo'jayin, men qayerda qo'riqlay? Shu yerda qo'riqlab turaver, ani siqirt o'g'irlashi mumkin. Ey, san'atga bor ey. Hozir bola 1 minut. Kambag'al. Bu boy aka. Ish Bor, bor qanaqadir? Ha, bor uyimni tozalab chiq. Hozir narsalarni oling. Ey qo'rul. Yur ketdik, ishimga qarab tur. Yur ketdik, ishimga borib kelishim kerak man. Yur. Paxta tozalab chiqaman. Kambag'alga ishonsa bo'ladimi? Manimcha bo'lsa kerak. Bu aldamaydi bu, yaxshi. Bor tozalatasiz. Xo'sh, yur ketdik. Yo'q, men uyda qolganim yaxshi. U biza ishlashimiz kerak. Pul qayerdan topamiz? Mana shunaqa boymiz, a? Baribir pulimiz kam. Biz mazza qilamiz, a. Xo'p, xo'p, ketdik. Xo'sh, bo'pti, yur ketdik. Qo'rul charchadim. Yur endi uyga kiramiz, a. Voy, sundugimiz ovozi eshitilmadimi? Yo'q, Ey! xo'jayin. Nima qilyapsan? Tozalab bo'ldingmi? Yaxshi, yartilabdi. Endi senga Bunga ishonsa bo'ladimi? bo'ldi. Bu toza, yaxshi odam. Ke, senga pul beraman endi. Buni oyligini kamaytirib berish kerak. O'zi uyimiz toza edi. Bilaman. Endi bunga ham kambag'al endi bu. Boy aka. Bor endi. Bor anta. Bo'ldi. Eshikni yopish kerak. Endi bir pas to'rt yeymiz. Ke, mazza qilib. Xo'sh, bo'ldi. Mana bu to'rt olib keldi. To'rt olib keldim. Ke, yeymiz mazza qilib. Ani qorni ochdi bechorani ham. Lekin bermaymiz biz. Xo'sh, bola biz yevagunizgacha hozir videoni yoqaman. Xo'sh, bola, yana yegim keldi, olib keltirdim. Qani? To'rt olib keldim. Kambag'al nima kelyapti? Oching. Nima deysan? Ozgincha ovqatingizdan bering. Ovqatim yo'q, bor antga. Kema, biza to'rt yeyamiz, kema. Bor yoqqa. Bir bo'lak bering. Memiz kemir, bera qoling. Sen nima? Uni o'rtog'imisan berasan? Yo'q, bermaymiz. Bermayman. Bo'ldi, xo'p, bermayman. Yaxshi. Iltimos. Yo'q, bor yo'qol. Qurol, qarama menga. Xo'p, bo'ladi. Qara dedim, eshikni yop deganim yo'q. Bor, qara. Voy, kambag'al, berma-chi. Qornim ochmabdi o'zi mani. To'qqa ekan mazza. Endi birpas man dam olay, charchadim. Ammo qo'lim og'rib ketdi, man shapaloq berib, man isqirtgan bag'aliga. Nimaga? Voy, kambag'al, bor uyga kir. Xo'sh, birpas endi dam olaman. Xo'sh, Xo'sh, yemiz kemir, men ham ovqat yey, dam olay ozgincha. Hozir ishga boramiz. Bo'pti, sen bor. Qo'riqlab tursan, bor, qo'riqlab tur. Ozgincha ovqatlanib olganda, men ham olmamni yeb olay. Xo'sh. Men ishga boray endi, bolalar, men ketdim bo'ldi ishga. Xo'sh. Anant ekan bag'al. Voy. Xo'sh, qo'rul, men ishga ketdim yana, charchadim. Men shu yerda qo'riqlab turaman. Xo'p, eshikni nega ochib turibdi, qaramaysanmi? Men ishga ketdim. Yopib qo'yaman. Xo'p. Mana yopdim, endi dam olsam ham bo'ladi. Xo'sh, charchab keldim. Xo'sh. Ey, qurul, Ha, o'tiribsanmi? ha, ha, men o'tiribman. Qani? Ey, bo'tga qaramadingmi, u? Yo, nimasiga qarayman? A? Kim kirdi bo'tga? Qara bo'tga. Ko'rmadim, hech kim kirgani yo'q, xo'jayin. Eshik ochilgandek bo'lmadimi? Hozir bir Meni nima Xo'sh. yurasiz? Meni nima yurasiz? Urma, o'zingdan ketma. Kambag'al yordam ber. Kambag'alingiz ham yordam berolmaydi. Xo'sh. Ha, xo'sh. Bo'pti, qurul, kechirdim. Ke, 5 ol. 5 ol. 5 ol. Mana, mana, mana. Bo'ldi. Xo'sh, endi Kambag'alni tekshirish kerak, tekshirish kerak. uyni tekshirishimiz kerak. Aytgancha qoch, qoch tur, qoch tur. Birinchi boy kiradi, bilmaysan qurul. Xo'sh, men bitta hech nimasi yo'q, toza ekan. Ey, bu yoqqa. Chetroq Kambag'al qo'y, toza. kambag'al, chetga o't. Bo'ldi, urma. Bo'ldi, yaxshi bola bu, toza ekan. Ey, kambag'al. Lekin, ey kambag'al, uyimga kimdir kirmamidi? Eshik ochilgandek bo'lgan edi. Ha, rahmat. Balki o'g'ri kirgandir, a? Ha, to'g'ri. Bo'pti, men ketdim. Xo'sh, qurul bu yoqqa. Ketyapman. Qornim ochdi meni, birpas ovqatlanib olay. Ke, ovqatlan. Ke. Ke. Voy! Nima qilyapsan? Nima bo'lyapti, ey? Qurt kiryaptimi ichingga? Xo'sh, ke, ovqatlan. Ke, ovqatlan deyapman. Boyakka Oh, mazza. Ovqatingizdan bering. Hozir, ey, bu yoqqa. Qornim och. Bu yoqqa deyapman. Uyingda ovqat Men bor. sandiqqa solib qo'ydim bu yoqqa. Bitta dona olma ol. O'g'irlaganingni ko'rmay, qarab turibman. Rahmat. Olgani yo'q-ku. Bitta dona oldim. Qani bitta ko'ring. Qo'lingni ol. Qo'lingni ol dedim. Bo'ldi. Yaxshi. Bitta olgan. Ana harora. Qo'rovul yaxshi. Xo'sh, endi nima qilamiz, qo'rovul? Men kambag'al. Men zerikdim. Men kambag'al. Ishimga ham hali Men kambag'alni uyini tekshirib chiqaman. Ha, bor, men hali ishimga ham 1 soat bor. Zerikib ketdim, bor-u. Oynaga qarab o'tiring. Men birpas uxlayman Men yaxshisi. hozir kambag'alni uyini tekshirib chiqaman. Xo'p, men birpas uxlayman. Ha, qo'rovul. Yur, ketdik ishga yetgancha. Yur, qo'rovul. Jim o'tir kambag'al. Jim o'tir, tushunarlimi? Yur, ketdik ishga deyapman-ku. Ushlab turaman uyingizni. Mayli, Hop, mayli. tozala yaxshisi. Yaxshilab Kir bo'lib tozala. qoldi ancha. Hop. 2 kun bo'lib ketdi. Ishga bordim men. Nima qilyapsan, ey? Yur ishga kech qolamiz. To'xtang, siz. 10 minut qoldi, yur. Men Ha, 10 minut ketdik. 50 minut uxlaman. Kallam uncha g'alati, ey. Qizil ko'z ekan, ey. Mayli. Xo'sh. Xo'sh, endi men endi yur ketdik ishlaymiz. Jiddiy. Xo'sh, anaqa tozaladimikin? Ko'rmadingmi qo'rovul tozalaganini? Yo'q, yo'q. Yaxshi. Xo'sh. Xo'sh. Ishga ketdim. Xo'sh, voy. Bu yerga nima bo'ldi, qorovul? Men bilmayman. Qora kambag'al, Ey, kambag'al, kambag'al, hammasi kambag'al qilgan. albatta yur ketdik, urushamiz. Isqat, hali shunaqa qilganmidi bu? Ke, Men voy, emas. san qilgansan, san qilgansan. Men emas. San qilgansan, bu yoqqa. Men emas. Voy, qo'lim, ay qo'lim, ay qo'lim. Urolmayapman. Ah, kechirasan. Qo'rovul, seni uravermayman. Ah, kechirasan. Hozir. Xush. Mahmudga qo'rovul kechirasan, qo'lim tegib ketyapti senga. Yur, mana bu kambag'al o'ldirmasak bo'lmaydi, o'g'ri siqil. Bu yoqqa kechirasan, voy. Qo'lim tegib ketyapti. Qo'rovul kechirasan. Bu yoqqa kambag'al qochishini qara. Ovqat yeb olay. Tez. Kambag'al o'ldi, kambag'al o'ldi. O'lmadi hali. Ana o'ldi. Bu yoqqa, voy. Kechira, qo'lim tegib ketyapti. Voy, kechirasan, qo'lim tegib ketyapti. Nima bo'lyapti? Voy, voy boshim. Voy. Ikkinchi qism 10 ta like bossanglar, keyin ikkinchi qism chiqadi. Bunda hozir men mana bu yerda men yotgan bo'laman, mana bu yerda kasal bo'laman. Mana men kambag'al rolda o'ynadi. Kambag'al Abdulaziz bo'ldi. Qo'rovul Behruz bo'ldi. Viv Gamer hech kim bo'lmadi, chunki uni aytmayman. Bildirib qo'ydim. Voy, isqati. Bo'ldi. Hammaga xayr, ke. Anaqangni och. Menga qarab tur, ey. Narsaga qara. Mana. Mana bilan xayrlashamiz. Urma. Mana bilan xayrlashamiz. Qara Mamatga. Qara Mamatga. To'xtab Mana. turing. To'xtab turing. Hammaga xayr. To'xtab turing. Ana anta jambag'al ham kelyapti. Urma. Ana qilishimiz kerak. Xo'sh, hammaga xayr. Sizlar bilan BF Gamer, sog'lom bo'linglar. Hammaga xayr.